yillarki darqat orolida yashab kelayotgan odamlar tahor viloyatining boshqa tumanlariga chiqishga qiynalganlar ular daryodan o'tish uchun qo'l bilan yasalgan qayiqlardan foydalanmoqda jamhuriyat tuzumi davrida asosiy ko'prik qurilishi uchun necha bor va'dalar berildi hech biri amalga oshmadi suv toshqini paytlarida qayiqlardan o'tish xavfli bo'lgan bu ulusvonlikda bor yo'g'i bitta kelinlik boru xalos havsalasi pir bo'lgan odamlar davlatning vazifasini o'z bo'yniga olishdi nihoyat nafaqat piyoda balki mo'tar o'tadigan ko'prik qurishga muvaffaq bo'lishdi odamlar qo'llarida bor movotlardan foydalanishgan va ko'prik ularning ehtiyojlarini bir necha oy qoplashi mumkin bo'ladi